Hozirgi kunda O'zbekiston aholisi uje 40 millionga yetib bo'ldi yoki da undan ham oshdi. Shu 40 millionning ichidan kami do'stlar 8 million yoki da borini 10 million odam chetga chiqib pul topish maqsadida chetga chiqib ketyapti. Ba'zi odamlar boshqa davlatga ham ko'chib ketyapti. Nima sababdan hurmatli vatandoshlar O'zbekistonda turib ham bemalol kerak bo'lsa Rossiyada, Germaniyada, Koreyada topayotgan pullarni niyatda zo'r qilib, harakatda chot yig'ilib topsalar bo'ladi. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun biz xudo xolasa Andijon viloyati jigarlar Asakadamiz. Asaka shahrida ko'pchilik biladi. Xuddi shu yerda akamiz ham bir zamonlar Rossiyaga borib yurardi va O'zbekistonga borib zo'r biznes qilaman deb yaxshi niyatda do'stlar boshlagan akamizni oldiga keldik. Aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Nima gap aka? Sizlar yaxshimi aka? Rahmat, ishlayapmiz. Obunachilarga bitta o'zingizni tanishtirib, bitta ko'rishsangiz aka yana darsni davom etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, akalar, ukalar, biznesga qiziqqan akalar. Men Andijon viloyati Asaka tumani Oqbiroq qishlog'idan Doniyorbek bo'laman. Doniyor akamiz ham o'zimizga o'xshagan chapani, jaydari bolalardan. Hali ota-onasini davrida yurgan bolalardan emas, yoshidan mehnatga o'sgan. Meni kanalim ko'pchilik aka xuddi shunaqida, hali ota-onasini boy erka bolalar kanalimni kuzatmaydi. Men ham xuddi shunaqa o'zimga o'xshagan chapanaklar uchun shuning uchun kanalimni kuzatgan bo'lsangiz, o'zimiz oddiy gaplardan, imkon bo'lsa arzon mashinalardan, arzon narsalardan chiqarib kelaman shu kungacha. Shuning uchun do'stlar, biz oddiy xalqning xizmatidamiz. Mahmudjon bosing deb kommentariyada chotki fikrlarini bildirib va do'stlar ko'rib turgan mana bunaqangi shinam xonadonlar menga ham nasibsin. Mana bunaqangi avtomashina olib minish menga ham nasibsin deb niyatda zo'r qilib, hurmatli do'stlarim, bittadan like bosib videoni boshlaymiz. Xudo xolasa yaxshilab joylashib olinglar. Avvalambor buni hozir ma'lumotlarini biznesni ko'rsatishdan oldin Doniyor aka o'zi oldin nima ish qilgan? Pulni hozir qayerdan topyapti? O'zbekistonda ham pul topsa bo'ladi kami? Shu savollarga xudo xolasa javob beramiz. Nima demaysiz, Doniyor aka? Ya to'g'ri aytyapsiz. Endi hozir O'zbekiston sharoitida shu biznes qilsiz, menimcha yaxshi bo'lyapti hozir. Endi biznes qilganda ham haliga bo'lmaydigan padvapros qandaydir haliga endi boshlanayotgan biznes emas, bo'lib turgan biznes qilsangiz yutib ketasiz aka. Sababi biz ham Rossiya hozir kunda hamma joyga shu yetkazib, sinovga montaj qilib o'rgatib qo'yyapmiz. Yoshingiz nechida aka sizni? Yoshim 35 da. Konkret mana shu biznesni orqasidan hozir kunda necha pul topyapsiz? Bir yillikda aytasizmi aka, bir oylik o'rtacha qancha pul topyapman deysizmi aka? Endi bir oylikda aytaylik, bir oylikda. Bir oylikda endi rizqimizga yarasha avvalo xudo bergan rizqni olyapmiz. Bitta bir 3-4 ming dollar atrofida. 3-4 ming dollar atrofida topsa bo'ladi ekan deymi? Bo'ladi, bo'ladi. Akalarim, men sizlarga doim videolarda aytaman, jigarlar, hammada imkoniyat bor. Sizda ham ikkita qo'l, ikkita oyoq bor. Imkoniyat kimda yo'q do'stlar? Endi qo'pol qilib aytaman, uje qabristonda yotgan murdalarda yo'q. Sababi bu dunyoda hamma harakat qilsa, akalarim bemalol erishsa bo'ladi. Men sizlarga ko'p joylardan nafaqat bunaqa biznes, boshqacha bizneslarni ham hammasini ham ko'rsatganman do'stlar. Shuning uchun sizlardan iltimos qilarim, albatta do'stlar, harakat qilinglar, birinchi o'rinda ixlos qilinglar. Oldingida qamas sharoit, O'zbekistonda ham sharoitlar bor do'stlar. Mana prezidentimiz kreditlarni ham qilib beraman deyapti. Yosh biznes tadbirkorlarni o'zim qo'llab-quvvatlayman deyapti, jigarlar ko'raverasiz. Aka, hozirgi qilayotgan shu biznesingiz orqasidan bu remontlar ham menimcha yaqinda bo'lgan bo'lsa kerak. Ha, o'tgan yil bo'lgan remontlar, shu o'tgan yil bo'lgan remontlar. Bitta ko'rsatib qo'yamiz endi, qarshi bo'lmasangiz, endi baribir yaxshi niyat qilganlar bor-da, hech bo'lmasa tashqi ko'rinishlarini bitta ko'rsatib qo'yamiz. Albatta, bemalol. Gap yo'q. Aka, kelaveringchi, sekin mana shu uylarni ko'rsatib, do'stlar ko'rib turganingizdek, mana uylarni chotki qilib, akamiz moshni qilib, remontlar qilib qo'ygan, tashqi fasadlarini ham hammasini shu biznesni orqasidan qilgan do'stlar. Men nima demoqchiman do'stlar, akamizni o'zlari ham, Doniyor akamizni o'zlari ham sizga o'xshab, menga o'xshab vaqtida do'stlar Rossiyada kerak bo'lsa shu stroykada ishlab, sement tashib, uburka qilib, shuna qilib yurgan bo'ladi. Sizlar ham harakat qilsanglar, ixlos qilsanglar do'stlar, natija sizlar bemalol bo'ladi. Faqat do'stlar harakat qilish kerakda. U yerga yotib olib, osmonga qarab, menga ham beramikan demasdan do'stlar, sababini qilsanglar sizlarga ham Alloh xudo xolasa beradi. Ko'rib turganingizdek. Kobalt qachon oldingiz aka, kobaltni? Kobaltni o'tgan yili kuzda, oxirida kuzda olindida. Necha pulga oldingiz buni? 14 ming. 14 mingga do'stlar, mana kobalt o'tgan yili kuzda olibdi, 23 yil yangi aka. Mashina hali gaz ham qo'ymabdi bunga, benzin deyibdi. Shunaqa endi biznesmen bo'lib ketganingizdan keyin gazga umuman muammo yo'q, pulda muammo yo'q dedi. Xuddi shuni singari jigarlar. Demoqchi bo'lganim, akalarim, sizlarga ham taklif, ham talab. Agarda bemalol biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, O'zbekistonda ham sharoit bor. Bugun xudo xolasa Doniyor akam mehmondamiz. Doniyor akam sizlarga
ushbu biznesni hammasini chotka qilib ko'rsatadi. U yerdan ko'ngilni to'q qo'ylar. Hech qanaqa bunga diplom kerak emas, boshqa narsa kerak emas do'stlar. Yoshda umuman qiziqi yo'q. Necha yoshda mana deysiz aka? 35 yosh. 35 yoshda mana do'stlar 3000 4000 dollar o'rtacha bir oyga daromad qilyapti. Borana siz 3000 emas, 4000 emas, 2000 dollar bir oyda 1.5000, 1000 dollar topinglar do'stlar. Yetadi. Odamlar Rossiyaga borib, endi Koreyani bilmadimi? Shaxsan hozir Rossiyada uje kurs tushgani uchun ishlar qiyin bo'lgani uchun ko'proq Rossiyaga urg'u beryapman. O'zim ham Rossiyada yurgan bolaman do'stlar. Odamlar to'g'risi 5000, 6000 dollar Rossiyada bir sezon topib kelsa, juda xursand bo'lib shapkasini boshqa ko'tarar. Endi bu akamiz biznes qilyaptigan, shuning orqasidan bo'lyapti do'stlar va shu biznesni uje o'rgatyapti. Vohaga ketsa, Vohaga borib o'rgatyapti do'stlar. Vodiyga ketsa, Vodiyga do'stlar. Qoraqalpoqqa ketsa, Qoraqalpoqqacha borib o'rgatib kelyaptigan. Aka bilan videoni boshlashdan oldin ancha suhbatlashdik. Yangiliklar qilgan, xudo xolos shu obunachilarga ham beraylik, yetkazaylik deyapti do'stlar. Biz bir-birimizni poddeshka qilib, bir-birimizga yordam qo'lini cho'zsak, xudo xolosa do'stlar, O'zbekistonda kam ta'minlangan qashshoq oilalar qolmaydi. Faqat do'stlar xalq birdan bo'lish kerak, bir-biriga yordam berish kerak. Bo'lmasa do'stlar, Cobalt qulluq bo'lsin akamizga, u ham qulluq bo'lsin. Ko'rib turgan barcha akalarimizga mana shunaqangi toychoqlar uylar nasib qilsin deb jigarlarim like deb bosib, asosiy maqsad ko'tamiz. O'sha bel og'rimaydigan yosh tuman chegarasi yo'q biznesni sizlarga ko'rsatamiz akalar. Like bosib ko'rasiz, bosaverasiz. Doniyorga ketdik, aka endi ko'rsatmasak bo'lmaydi. Uylarni bitta uyingiz olib qo'y, aka havas qildim mana quyoshga qaratib chotki qilib. O'tgan safargi videolarimda birinchi uylarni ko'rsatganman. Opaxonlar, onaxonlar juda zo'r qilib duo qilgan. Ikkita o'g'lim bor, o'g'limga ham shunaqangi chotki uylar nasib qilsin deb jigarlar ko'rib turgan barchaklarimizga nasib qilsin. Ana endi biz biznesni boshladik. Doniyor aka, endi aka savol-javob tariqasida biznesingizni ko'rsatamiz aka. Tak. Hozirgi kunda bu biznesdan qancha daromad topishingizni nima qildik? Siz mana rostini ayting, boshida ushbu biznesni boshlaganingizda aka, boshlaganingizda boshida qanchaga daromadga kirgansiz? Ya'ni qancha muddatda aka? Hop, muddatini aytsak, endi bir oy, bir oydan oshiroqda sekin-sekin uje foydaga kirib ketasiz o'z-o'zidan. Asosiysi sababini qilish kerak, mehnat qilish kerak, ishdan qochmash kerak. Mehnat qilib sifatli mahsulot chiqarib tursangiz, o'z-o'zidan mahsulotlaringizni уже oladiganlar ko'payadi o'z-o'zidan. Do'stlar, pena blok biznesi. O'zingizlardan qolar gap yo'q. Shaxsan men Andijonliman, Andijon shahriga chiqsam ham 17 etajgami do'stlar, 14 etajga donlar ham даже уже pena blokka o'tib ketdi do'stlarim. Shuning uchun bu biznes kundan-kunga rivojlanib bormoqda, O'zbekistonni polni egallab bormoqda. Haliga pishig'ish, xomg'ish deyotgan karimiz уже g'ishlarni uni egallab qo'ydi aka. O'tgan safar buni hisobladik-da aka. Bitta g'ishni narxini hisobladik, bitta pena blokni narxini hisobladik. 27 ta pishgan g'ish bitta pena blokni razmeriga to'g'ri kelatganda aka. Demoqchi bo'lganim, tippa teng qolyapti. Tippa teng arzon ekanda, yarim puliga pena blok olib, lekin devorlari yaxshi ko'tarilgan. To'g'ri. Aka, birinchi o'rinda sizga beradigan savolim. Siz pena blok apparatini o'zingiz yasaysizmi yoki da birovdan sotib olib ustiga pul qo'shib sotasizmi? Shu haqida ma'lumot bering. Pena blok apparatlarini, qoliplarini o'zim shu yerda yasayman. O'z qo'llaringiz bilan? Bu yerda seximiz bor. Bu yerda seximiz bor. Bu yerda qoliplar tayyorlanadi, mana mana shu yerda qoliplar. Hozir hamma qoliplar bu yoqqa olib chiqilgan. Mash svarishni apparatlar hammasi o'ziga tegishli. Hammasi bu yerda ham svarishni apparatlar bor. Hammasi o'ziga tegishli. Bu yerda o'zimiz shu yerda hamma ishlarimiz ruchno ishdirilyapti. Bu yerda hammamiz qo'l mehnati bilan tayyorlanadigan qoliplar ham pena generator hammasi qo'l mehnatida tayyorlangan, hammasi mustahkam chiroyli qilib tayyorlangan. Tushunarli. Mana do'stlar, bu tomonda ham o'sha o'zlari shaxsan o'zimizni akalar, ya'ni Doniyor aka o'zlari yasagan, chotki qilib navetlarni o'ziga qurib olgan. Buni apparatga oddiy to'xtalamiz aka. Bu oddiy biznes. Tak aka, apparat, pena blok, qaysi biridan boshlaymiz aka? Bu yevro deganingizdan boshlaymizmi? Bu yevro pena blok apparatimiz, ya'ni miliniyamiz. Bu yerda yevro deyishimiz sababi qoliplari boshqacha yangicha qilib ishlangan, ya'ni sharnili, 3 tadan sharniga bor, har tarafda to'liq ochiladi. Kitobtoqa to'liq ochiladi. Xo'p, profillar bilan ishlangan, polni profilda to'qib chiqilgan, poli ham, devori ham hamma joyi listlarimiz 3 listdan qilingan. Listlarimiz millimetrlari hamma yo'q chotki ishlangan. Gap so'zi. Ipli emas, mana richard ezbaq qo'yganmiz. Buni tepaga qo'ymasimiz sababi rastvor tegmasin deb yashirib qo'yganmiz. Rastvor tegib haligi rezbasiga loy tushmasin deb yashirib qo'yilgan. Tushunarli. Qolipimizda 3 ta qolip bo'ladi. Bitta, 2 ta, 3 ta qolip bo'ladi. Bitta, 2 ta, 3 ta qolip. Bir xil razmerda. Bir xil standart razmerda 6 tadan 18 ta bloy chiqadi bir oboratda. Xo'p.
uchta qolipdan tashqari bizda bo'shga mishalkamiz, loy mishalkamiz aravachali bo'ladi akalar. Aha. Oson qilib qo'yilgan to'kilishga, hammasiga oson qilib qo'yilgan. Bir kishi ham bemalol loy qorib quysa bo'laveradi, qiyinchilik bo'lmaydi. Iloji boricha apparatlarda fizik ishni kamaytirganmiz, ya'ni og'ir ishni yo'qotganmiz. Bochka mishalkadan tashqari pena generator bo'ladi. Ko'ryapsizlar, yangi sxema. Pena generatoriz ham haqiqatan boshqacha ekan, aka. Sxemasi boshqacharoq, rossiyskiy sxemada ishlaganmiz. Bloy chiqishi 120 ta blokka yetyapti. Pena bir zapravkasi. Xo'p. Kranilar, sharnili, barashkovi, hamma kranilar yangi, ana qimmatidan qo'yilgan. Qani uni arzon narsa qo'yilmagan, shikoyatiga. Gap so'zi. Bundan tashqari 50 talik kompressor bo'ladi. 50 talik kompressor. 6 oylik garantiyasi bor kompressor, mana dokumentlar, hamma narsasi bor. Mikser bo'ladi, 1.8 kilovatli mikser, mana mikserimiz. Mikserimiz nasadkasiga borgan joyda hozir ulguramay qoldik, o'zgarish bo'ladi nasadkasini. Kattaroq qilib beramiz. Bundan tashqari bonusga latogidagi tumbani qoliplarini qo'shib beryapmiz. Xo'p. Pulizator bor, kompleytda mana ko'ryapsizlar. Pulizator, pulizator korobkasi, shpatullarigacha hamma narsasi bo'ladi, to'liq full hamma narsasi bo'ladi. Gap so'zi yo'q. Kompleytda narxi, narxini sira aytib ko'raman. 13 million 500 ming so'm. 13 million 500 ming so'm. Dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida, xudo xohlasa. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida. Endi siz aka o'zingiz vodiylisiz. Vodiyliklarga xudo xohlasa yaqin endi baribir. Chegirmalarini qilib berasiz. Xudo xohlasa, Mahmudjonning kanalidaman deb chiqishsa, chegirmasini qilib beraman. Gap yo'q. Kamkosini qilib beraman, xudo xohlasa. Eshitdinglar, hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalidan desanglar, kamkosini chiroyli qilib qilib beradi. Endi bu yerda ham ko'rsatadigan bo'lsam, xo'p. Bu yerda ham xuddi shunday kamplik, faqat qoliplarida farq bor. Qoliplar ko'ryapsizlar. Bular sharnili emas. Xo'p. O'zimizni standart qoliplardan profil faqat 3 qator tortilgan. 2 qator emas, oldin 2 qator tortilardi. İpli simli emas, bunda ham richa rezba bor. Xo'p. Ko'ryapsizlar, razmerlar hamma yoq chotki ishlangan. Bunda ham xuddi shundayki aravacha bor. Aravacha bor, bunda ham. Mana bu. Ustoqam bo'shkani qalinligini ko'rsatib qo'ying. Qani uni konserva bo'chka emas. Qo'shimcha manaqa nimalardan qo'yilgan. Gapi. Qalin materiallardan ishlangan hammasi. Aha. Bukilib ketadigan narsa emas. 4 yil, 5 yil bemalol xizmat qilaveradi. Bunda xuddi shunday mikser, kompressor, pulizator, shlankalar, bonusga lato, kolonna i pena generator xuddi shunday bo'ladi, faqat qalibda farq bo'ladi xolos. Tushunarli. Narxi 12 million 500 ming so'm dastavkasi bor. 12 million 500 ming so'm do'stlar dastavkasi bor. Xudo xolos. Bemalol telefon qilaverasizlar, murojaat qilasiz. Inshaalloh buni ham oz-moz yo'lini qilib beramiz. Mahmudjon kanalidaman deb chiqsa bo'ldi. Do'stlar, like-larni bosinglar, bizning kanaldan murojaat qilinglar, jigarlar bosaverasiz. Aka, mana qoplar nima endi, aka? Qop nima bu? Qoplarimiz shu. Ma'lumot beringchi. Pena bloydi, gips, ya'ni gipsga bloydi, penasini chiqaradigan poroshogi. Poroshogi. Bir qopi 25 kilo bo'ladi. Hop. Bir qopi 10 mingta blok, 10 mingtadan oshiroq blokka yetyapti. Ya'ni bir qop olsangiz anchaga yetadi. Buni bitta plus taraf, birinchi plus tarafi bloklar o'ta mustahkam chiqyapti. Penasi o'ta sifatli pena chiqadi. O'ta barakali narsa, arzonroq tushadi gelga qaraganda. Gap so'z yo'q. Mana do'stlar, 10 kiloligini yaqib qo'yganmiz mana. Puli mozroq deganlarga. Tushunarli. Narxlari xudo xolasa eng arzon narx bizda. Eng arzon narx do'stlar, bemalol O'zbekiston Respublikasi bo'ylab Qoraqalpog'istonga ham yetkazib beramiz. Qo'shni davlat aka, Qozog'iston, Tojikistonlarga ham bormi xizmatlar desa nima deymiz? Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston aloqaga chiqishaversin. Aha. Chegaragacha olib borib beryapmiz. Chegaragada hamma chegarada olib o'tishni ilojisi bor. Faqat o'sha yerdagi shu ish bilan shug'ullanayotgan odamlar bilan gaplashib, kelishgan holda olib o'tib beriladi. Kelishgan holda. Xudo xolasa. Do'stlar, kelishilgan holatda. Aka, o'zi olib bordingizmi Qirg'iziston, Tojikistonga ham olib bordingizmi hech? Yaqinda Tojikistondan keldim. Tojikistonga bordingiz. O'rnatdik, Qirg'izistonga o'rnatdik, yaqinda O'shga, Xo'jandga o'rnatdik. Aha. Chegaragacha olib borib beryapmiz, yaqin o'zlari olib o'tib. Gap yo'q. Nima qilyapmiz? To'liq nima qilyapmiz? O'rgatib qo'yapmiz hamma narsalarni. Tushunarli. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar, barcha apparatlar shu yerda. Ikkiga mono do'stlar. Mono metanda balonni nima qilib yotibdi deganlarga do'stlar, xuddi shundan mana bunaqangi pina generatorini akamiz o'zlari o'z qo'llari bilan yasab beradi. Aka, shu o'rinda bitta ma'lumot berib keting endi. Hozirgi kunda imini Andijonda pina blok nech puldan sotilyapti bir donasi? Bir dona standart pina blokni narxi 10 ming so'm. 10 ming so'm. 10 ming so'mdan sotilyapti. Aha. Tayyor bo'lishi, tan narxini ham aytib ko'raman. Xo'p. 6 ming so'mga tushadi hozirgi kunda. 6 ming so'mga borib bormay to'xtayapti. Yangi ish boshlagan odam o'zi quysa, o'zi quysa, ishlatsa 1.5 ming so'm, 1700 so'm qo'shilib qoladi shu. Tushunarli. Demak, do'stlar, bitta oiladan ikkita aka-uka agarda quyadigan bo'lsalar, kuniga akalar o'rtacha 200 tani hisoblaylik,
turmindan qolganda ham sof foydalar yeb, ichar, gips, mips hamma yog'ini, do'stlar, hamma yog'ini cho'tka qilib qilgandan keyin 4000 so'mdan qolyapti. Endaklarim 200 tashdi, 4000 ga ko'paytirsak 800 ming so'm sof daromad qolyapti. Bir kunda 800 ming so'm kishiga menimcha zo'r do'stlar. 10 kunda o'z hisoblab qo'yinglar 8 million so'm bo'lib ketadi. To'g'ri. Bemo soqqani qisir bo'laveradi jigarlar bosaverasiz. Yana bitta narsa. Sizga zakaz qilayotganda to'lovlari qanaqa bo'ladi? Doniyor aka oldindan beramiz yoki yetib borgandan keyin beramiz? To'lovlari xohlasam zaklat tashayapti. Zaklat tashagandan keyin olib borib sinfga montaj qilib o'rgatib qo'yyapti zo'rlarini. Yo'q, men zaklat tashlamayman. Gapimga javob. Lavz izigonlarga bitta telefonga ishonib olib borib qo'yyapmiz. Gap yo'q. Chunki oldinlari ko'proq zakalat tashlab shunaqa qilib ishlardik. Hozirgi kunda shu telefon qilyapti, zakaz qilyapti. Rost zelaniyasi bor odam o'zi gapirishdan ham ma'lum bo'ladi. Rost ish boshlamoqchi odam. Shuncha yo'l qo'yib kelyapmiz, ishni biznes yurgizib beryapmiz inshaalloh. Gap yo'q. Do'stlarim, bemalol murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Nalichida hozir borasiz-da, bemalol telefon qilsa. Nalichida bor. Yo'lga chiqaveradi o'zi. Yo'lga chiqadi. Hop, bugun ham zakazimiz bor. Bugun ham hozir chiqarib yuboramiz. Qayerga ketadi bugun? Toshkentga. Toshkentga ketadi, yangi yo'lga. Toshkentga do'stlar, yangi yo'lga zakazlari bor ekan, chiqarib ketaveradi. Qoliplari xilidan bor. Aka, bu nima endi mana yotgan nima endi aka? Bu yangilikmi bir obunachilarga? Yangicha qolipimiz, ya'ni yotiq Lego deb ataladi. Ya'ni ikki tarafida chishi bor. Aha. Oldin Lego qoliplarimiz tikkasiga bo'lardi. Tikka yon tarafida bo'lardi. Buni boshi bilan oxirida qiling. Mana blok bunaqa chiqadi. Bir tarafi bugor, ikkinchi tarafi ariqcha bo'ladi. Ya'ni Bir-biriga yaxshi tishlashadi. Bir-biriga do'stlar chart bosib yaxshi tishlashadi. Buni ham do'stlar yesa-chu. Aytib o'tilgandek donoriga qarayam menga manaqasida kerak, manaqa razmerda kerak desa, zakaz bo'yicha ham siz yasab beraverasiz. Albatta, zakaz bo'yicha xohlagan qalibini qilib beryapmiz. Gap yo'q. Endi aka, gibridmi, xohlagan qalibni qilib beramiz. Yana ko'pchilik so'rayapti, bitta pena blok apparatdan bitta pena qo'ysam bo'larmi aka? Yana bir qo'shimcha qilsam bo'lmaydimi, biznes qilsam bo'lmaydimi deganlarga nima deymiz endi ularga? Mana bitta kampli apparat to'ladi, xohlasa pena blok qo'ysin. Pena blok o'z-o'zidan quyiladi, sabab xaridor o'ta ko'p. Hozirgi kunda sotish muammo emas, hozir quyib chiqarib qo'ysin bo'ldi, bo'ldi. Quyib chiqarib qo'ying, xaridor o'zi uyiga kelyapti hozirgi kunda. Oldinga ommaga kirib ulgurdi o'sha massiv bo'lib ulgurdi apparatlar. İkinci biznesi tomga tom suvoq qilinyapti. Shuni loydan, pena bloki shu loydan tomga tom suvoq qilinyapti. Ya'ni tomga loy bosishni o'rniga pena bosyapti. Pena bosyapti. Pena blok loydan bosyapti. Natijada tom yaxshi tiplanib bo'lyapti. Uy ancha issiq bo'lyapti. Ya'ni loyda o'zida ancha teplopatareya bo'ladi. Bunda teplopatareyani ancha himoya qiladi. Tashqaridan sovuqni kirgizmaydi, ichkaridan issiq tepaga chiqarib yubormaydi. Shu taraflardan ancha yaxshi foyda beradi. Gap yo'q. Do'stlar, bosaverasizlar bemalol. Aka, bu nima endi buni turibdi menga qo'yib qo'yibsiz? Nima endi bu? Shaxdan bitta ma'lumot bering obunachilarga. Aka, Mahmudjon, yangilik qildik. Shu retseptini buzib yubormasin. Bloglar yomon chiqib qolmasin. Iloji bo'lsa, retsept bo'yicha chiqsa, bunaqa qattiq bloglar chiqar mana. Ko'ring, ko'rib ko'ring, qay darajada qattiq blok. Tingillashini qaylar, jigarlar, tingillab o'tiradi. Retsept bo'yicha mana pena blok mini liniyasi qo'llanmas qilib chiqardik. Gap so'z yo'q. Hamma ma'lumotlar shu yerda berilgan. Hech qanaqa shu bo'yicha chiqarsangiz muammo bo'lmaydi. Blogim anaqa chiqyapti, manaqa chiqyapti degan muammo bo'lmaydi. Faqat shu retseptdan chiqib ketmash kerak. Bu yerda ikki xil retsept, qishki retsept, yozgi retsept qilib chiqarib qo'ygan. Gap yo'q. Buni o'zingiz qildingiz aka? Buni o'zimiz. O'zingiz tuzgansiz polni. Shuni go'standart bo'yicha qilib chiqardi. Shu go'standart bo'yicha qilib chiqarsa bo'ldi. Bloglar chiroyli chiqaveradi. Gap yo'q. Do'stlar, xalqorasida bitta gap bor. 1000 marta eshitgandan ko'ra, 1 marta ko'rgan yaxshi do'stlar. 1 marta ko'rgandan ko'ra o'qib turib shu ishni qilgan yaxshi. Donor akamiz yangilik qilibdi shu paytgacha reklama qilgan joyim bo'lsa, hali bunaqasi bo'lmagan deganlar, imini sizlar uchun. Qaranglar, daje rasvor uchun deyapti. Ucha ketdi mana. Hamma 40 litr suv, 2 kg qum, 2 kg semi. Bu retseptini shuni yozib qo'yapti. Shtoba akamiz esdan chiqib qoladigan kishilar ham bo'ladi yoramiz. Xuddi shunaqalarga tayyor namuna do'stlar mana. Yangi kompressor moyini 500 dona blok chiqarilgach almashtirish talab etiladi. Keyingi bosqich har 3 oyda. Suv esa har 3 oyda to'kiladi. Daje kompressorga ham do'stlar hamma yog'ini yozib qo'ydi. Har bir mayda mishal ko'chini boplabsiz lekin aka mashina mana buni haqiqiy xalq uchun bo'libdi jigarlar. Pena blok mini liniyasi qo'llanma. Ko'rayotgan bo'lsa. Uzoqlarda, chet ellarda turib ham zakaz qilishadi. Misol, apparat sotilgan joyga bu kitobchasidan bir dona beramiz, shu berib kelyapmiz. Zo'r qilyapti. Shu bo'yicha umuman qiyinchiliksiz quyib chiqaraveradi. Muammo bo'lmaydi, xudo xolasin. Atak o'zingiz borib apparatni o'rnatib, aka.
Çok yıkılıp örgütmem korasız. Ha ha, tola örgütü payamız. Örgütmem için yüzden getirmeyiz. Ne yapsız yok. Ne yapsız yok. Donanaki bunu ne aparat ki? Kırbalık gördüm. Bu ne diyenlerle ne diyemiz şey yapalım? Bu aparat ki şu Guzova Padyonu'na gidip nomladık. Yani aha. Lift. Aha. Tom dişleri yolları ya. Yani lomboz aparatımız, lomboz toplanmış durdu. Aha. Tom yakılanı gips simetler çıkarışı yaptı. Bunda o sonra çıkarır. Yapıyor. Svet ölçü koptu al, svet duruyor. Ona koyduğunda bana kötü alıp çürüp görsat veriyorum bunu aldık. Bunlar sana. Ayrıca bundan hem sotil yaptım hocam, oluş yaptım adamı. Sotil yaptı ha, yakında Samarkand'a taşıp geldi. Samarkand'a taşıp geldi. Cahimiz, ha. Yap söz yok. Dostlar. Tastafkası var bunu ya. Daha da sıra telefon kılıyorlar. Bunu ya nahlançır olarak veriyoruz. Jüdayem kereli narsa. Kuruluşta işlediğin adamı jüdayem kereli narsa. Guzo padyomunuz 50 kilo sıra kopya kalıp ayeti yapın. 150 kilo yüktü tepeye yapıp çıkıp tepeye ne kereli narsala paska yapıp çıkıp veriş imkaniyatı var. Yapıyor. 5 metre balatlıge 5 metre. Yani özü asıl 200 kilo. 50 kilo sıra kopya kalıp ayeti yapın. Zora hizmet kısın. Bu niye bu özü yasakansız? Özü ıhtıra kılıp yasakansız? Ha, bu niye özü ıhtıra kılıp şu Tom Gali, Lombaşçılar'a rahmet gelip kıldım da. Tumbala kılıp hani eski stilde o, otobomu stilde. Bir de balonu koyup durdu. Götarışı yaptı, balonu koyup. Gipsler götarı yaptı da, o kıyın da o narsa. Bundan göre bana tayyar 220 tokyo su kaldı, boldu. Bunu yine bir de plus tarafı transportörü için ortasından bölündü. Luboy, Cobalt mı, Nexia mı, Labo, Tommy'e koyup hapiyata uğrarız. Ortasından bölünadı. Luboy, Cobalt yapıyorsunuz, bol uğrarız. Bomba atıyor ya, koyu olasız, teri olasız, işle uğrarız. Ne yapıyor? Bunu beğen, belki o şey lombaz için komplekt mi bu? Bu lombaz için komplekt. Komplekt'e boş gemiş arkası. Loa koruyordu, pene generatörü. Yenge rakı koyuyoruz. Şılan kası 5 metre. Kompresörümüz buladı, 50 litre bunda. Mikseri buladı. Bir tane mikseri buladı, az bir koymaktız. Komplekt'e şu narsalar buladı. Narkı 400 dolar, dastafkası bu. Narkı 400 dolar, dastafkası dostlar. İçi de yapıyoruz uğramız. Murat'ın klası. Akar, benimce malumotlar. Foydali bo'ldi. Aka endi bu shop transfer obunarsizlarga oxirida bitta chiroyli qilib hayllashib. Aka, hozir siz bilan hayllashdan oldin endi boyagi gap. Ming marta gapirgandan bitta ko'rsatamiz deb turib, imini ish jarayoni ketayotgan joyga boramiz aka. O'zingiz baribir qarindosh urug' tanishlarni eshitdim ta'minlab bo'libsiz o'sha hammasi chiqaryapti. Ash yerda o'ziga qarashli odam bilan shaxsan o'zingiz ishlar ishlatmaysiz aka, o'zingiz qilasiz, mana kiyimingizni ham almashtirmaysiz. O'zingiz borib, bir de ko'rsatamiz aka. Nima demadingiz? Bo'ldi aka. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Do'stlar, like'larni bosaverasizlar. Hozir biz boramiz, ish ketayotgan jarayon, ashyot ishlayotgan akani ham iloji bo'lsa suhbatga olib, chiroyli qilib sizlarga ko'rsatamiz. Videomiz tugagani yo'q, hali ber tugamaydi. Shuning uchun bemalol ko'raverasizlar. Bosinglar like. Sog' bo'linglar. O'zingizni qadrlanglar. Gap sport bilan bizda quruq gap bo'lmaydi. O'zingiz to'plasan, hozir imonda xuddi o'sha do'stlar, bina blokni quyish jarayoniga sizlarga bugün sana ne etkiydi bu ayakı? Bugün 26 fevral bu ilişkiyle yaklaşmasın. 26? Ben bilmiyorum sana. 26 bu gene videonu borçlu. 26 gene. Biz de yaşlarla nasıl biziz? O zaman akamın özünü uyudu, uyu yaptı. Orada yaşını bırakıp getirmez. Sizler için. Ne geldi dostlar? Ben de aytan o yüzden böyle asıl emin uçup gene blok kalktı. Bu derecede. Sebe işler ucuya pop getti ki. Hızlı oşar, sıra ödeleştirişler yok. Özbekistan'ın hem sokağını sen koral. Ara korup durganlar şu yine bulur. Akarımızı uzlar kul yaptı. İşte yani dostlar, klipine yaptı. Haksızlardın ama. Çok bir kutu var. Aki hazır hükümde iki kişi bir günde ne işte kul yaptı? Ta, hazır hükümde ilk kişi yakışı işlep dursa 200 tege abar yapmış. 200 tege abar yapsa. Yapıyor ama dostlar. Şunda aki o'zingiz quysangiz, akangiz bilanmi yoki ukangiz bilanmi birgalikda quyadigan bo'lsangiz, bitta g'ishtdan sof foyda qancha qolyapti? O'zim quyadigan bo'lsam, oilam bilan, akam bilan yoki ukam bilan quysam, o'zimga sof foyda 4,5 ming so'm pul qolyapti. 4,5 ming donasidan. Demak, do'stlar, bitta hisoblab ko'rasiz. 100 ta quyib qo'ysangiz qancha, 300 ta quyib qo'ysangiz qancha. Shunda 300 ta quysangiz 1 million 200 ming sof foyda bo'ladimi aka bir kunda? 1 million 200 ming. 100 dollar ekan, rostmi-na? Menakeleri. Bu dostlar kursatı ekkenimiz imna şu biznesde haliki hamur uçudan patır akeler. Şunaki akeler bor. Katta katta joylarda otur. Tur kişi, beş kişi pul verip dostlar sokkanı tabi atıttı. Akem bu mesela
vaqt cho'zmaydi-da. Bir boshlash, ishni ketish, qanaqa qo'yish jarayonini bizga ko'rsatib qo'ysak. Bo'ldi, xudo xohlasa. Mana akalarimiz o'zlari bir qator sifatini ham ko'rsatib qo'y, mana bir kun oldin qo'yilgan bloklar. Akamizga mana yaqinda qo'ydik, 1 oy bo'ldi apparat qo'yganimizga. Zakazga qo'yilayotgan bloklar mana bir kun oldingi bloklar ko'ringlar mana qattiqliklari. Ya'ni sostav bo'yicha ovozini qarang, changillayapti. Sostav bo'yicha chiqasiz, shunaqa chiqadi. Sostavdan jicha adashdingiz bo'ldi, yumshab ketadi bloklar. Tushunarli. Hozir sostav bo'yicha chiqarishni ko'rsatamiz hammasini. Yaxshi so'z yo'q. Do'stlar, hozir mana sizlarga quyilish jarayonini ko'rsatamiz. Har doimdek ko'rib turganingiz, bu o'zining uyida asakatamiz, ma'lumot uchun do'stlar, quyib akamiz sotyapti. Suvlarini aytib ketaverasiz. Suv tayyorda buni. Suv qancha? 40 litr. 40 litr suv quyilgani. 40 litr suvga. Bu nima aka solayotgan? Bu qum. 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 O'zimiz oddiy shtuka turkani qumi. Oddiy qum. Qumdan 3 kilo, 3,5 kilo qum qo'shiladi. Hop. Sement qo'shiladi. Qancha sement qo'shamiz? Sement 2 kilo sement qo'shamiz. 1,5 ketdi mana. 1,5 ketdi. 1,5 kilo mana. 1,5 kilo. Taqircha o'lchangan. Gap yo'q. Sementdan keyin gips tashlaymiz. Kel, men shu yerdan gips tashlayman. Hop, pichoq sement sopida. Ba. 35 kilo gipsimiz og'irligi, to'g'rimi? Aha. Mana do'stlar. Ko'ringlar. Ko'pikdan keyin aylantiraylik. Ha, bitta choy olamiz. Ko'pikni bosaylik. Yine koşamız. Yine kaçı koştu ama sürge kılınadı. Kolay. Buladı. Ne oldu? Ki uca tayyo. Bu olur, rastor tayyo. Rastor tayyo. Kuştu başlayınız. Arabacılardan kuruyorum sana dostum. Burası burası kıynaşıyor. Aha. Bismillah. İkitadan tenk dolduramız. O sonra kuyuladı. Arabaçası bu sözü deyem asan bular. Ağır nasıl kurtarılmaydı. Pençili bulmaydı. Fiziki iş anca keme yadı. Kitap çıkar uçu gü. Devam etmemiz 40 litre su. Bunu da hazır bir retsel borcu olsa yana da oynatmamız. Ve bunu şunlardan borcu kıyılardan ikisi de ayarlasaylar. Yani şu kuyruk durganları da getirir. Benim o 6 tane çıkıyor. Retsel dostlar kuyruk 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 kuyruk. 3 minut ya da 4 minut yeterken. Şuna da doğru hake. On beş minit vakit yetmez şu üçte kalıp ki. Çıkarılışı bilen bir 20 minutta ucu 18'te bile çıkıyorlardı 20 minutta. Boyaga aytib o'tilganda qoliplarda mana do'stlar, foydalanyapti akamiz. O'zlari ham hozir qurish jarayonini ochib berish hammasi sizlarga ko'rsatamiz, xolisi. Ko'rib turgan. Solaram. Solaram. Tariga niyati zo'r qilib yozib qo'yilar ekan. Hammaga bersin. Ular qatori sizlarga. Ne yapıyorsun? Olur asıl. Ha? Sizi yetenek bitmez. Aki ne kilo aşıyor? 20 kilo çıkar mı? 35 kilo buladı gips. 35 kilo. Zavuttan zakaz kısız 35 kilolu gipsle keller. G6 B2 degen markadayız. İminle penablog için. Penablog ile cüzeyim çırağı çıkardı. G6 degen markada kuyusun. Zakaz akendi gelme. Görür asla. Olur.
İkinci zamyasımız var. Daha yor. Noyda halat şuna kabulse bluyla hiç acayip çıkar. Kat mustahkem bluyla çıkar. Bundan suyu kan, bundan koyu kan bu kötümeş gider ilacı bor için. Yap söz yok asla. Bitti kola bu jüt oldu yani ki olsa bir şey. Ayyo. Nasıl bir şey yok. Suyunu 300 liraya kem atırayım da. 3 litre. 3-4 litre. Herhalde. Kuruş kaçta geldi buradan? Kuruş 10 dakika yani 3. kalıptı kuyup olup gelip 1. kalıptı yetse bulur adı. Aha. Bu bloglarda polya yapçısı bulur adı. Şunun için kampları 3'te kalıp buladı. Sebabı şu 3. kalıptı kuyup buldu mu o 1. kalıptı çıkar oradı. Şuna kalıp aylan oradı. Bu nasıl toktamaydı. Aylan oradı. Ahmet kişi 2'te adam kamada 100'te kuyuyordu. Yani iş başlayan adam 80'te 70'te kuyuş mümkünü. Atak yolda şu an yandayken 100'te 8'te 100'te 150'te yapıp çıkardı. 3'te kalıp bilen. 3'te kalıp bilen torsuna ait hemen. Yalan yapış gider yok. 300'te kuyuyordu. Kolos. Maksimal ne? Bundan aşılanmıyordu. Bir günde. Bir günde 2'te bu olay. 2'te bu olay. En yani oput aşken halatı değil. Kalıp koysa yine 50'den plus bu olay. 50'den koşuladı. Do'stlar, eng asosiysi men doim aytib o'tganimdek, bu yerda o'zida og'ir ishni o'zi yo'q deganlar. Yo'q, hech qanaqa og'ir ishni o'zi yo'q. Aka, siz yoshingiz nechida, brat? Mening yoshim xudolasi 40 da. Mana 40 yoshi bo'lsa, bemalol o'zi harakat qilib, eng og'ir ko'taradi, mana shu 35 kilo ekan do'stlar. 35 kilo, eng og'ir. 2 kishiga menimcha bu nima emas do'stlar, yuk emas, bemalol ko'rishar mumkin holatlarim. Agar videolar albatta foydali bo'lyapti, like'larni bosib qo'yasiz, qarsillarni jigarlar. Xuddi shu tarzda. Bu radi. Akalarim uje mana 10 minut o'tdi oradan, ya'niki aytib o'tirgandek do'stlar, holatlarimiz tayyor, sochlarimiz hozir ochib ko'rsatamiz sizlarga. Mana sochim chiqaramiz. Bloklarda sıfatını görüyorsunuz. Bana yenge blok 10 minit bulduk uyuyken. Kalıplarımız görüyorsunuz. Cüdeyem olsun. Yığışı, çatılışı. Cüdeyem olsun işten. Bana gelin bloklar. Gelin mi oğlan? Yatıyor bunun sıfatını karayın boyak. Ben su köpeği götürken. Şikolat boktu ama. Koruyla da gelin bana. Bütçülerimi koyun. Eğer kuyuş yakışı çıkıp dursa, kancı da kuruyordu bu lan? Kuyuş yakışı kızdırıp çıkıp dursa, eğer toluk kurup yetişe 5 gün 6 gün, daha pusatın 1 haftada toluk kuruyordu. Toluk kurup yetişe. Hazır ki bu havada 10 gün geç olurlar. Ha, changillashlari. Qattiqliklari ana ko'ringlar. Mana hech qanaqa barmoq kirgani yo'q do'stlar. Ko'pchilik aytyapti aka. Chot yig'bog'lar. Xaltura qilish kerak yo'q. Sifatli chiqarsanglar haydar ko'payveradi. Zakazga quyilayotgan bloklar mana shular hammasi. Tagini shilib olib. Zo'r chotki. Yopamiz. Aka, menimcha qanaqa qilib quyilishlari, nima qo'shilishlari hammasini video boshida aytib o'tirgandek do'stlar, ko'rsa biz amalda ham qilaverdik. Normalde bir mol murada kumurasın ha. Hani ende azar yengil bari videonu ağrıya çıkarken bu sefer oşa başla başına canlı da bari. Sarım lan yani koşunca malumatları bize malumatları. 35 yaşta uje hemen arsa. Kuda ağlasa mene otahan bile ana hanlarda hacıga uje umrege barıp umrege cennet vardı zaten. Umrege uje barıp gelişti. Kudusun arkasından maşını aptakar, uysa aptı. Bizi ko'rib turgan do'stlarimiz, asosan musofirdan kuzatayotganlar, shu yerda kuzatayotganlar bor. Bu dunyoda yashayotgan har bitta otaxon, onaxon
bolalarini kamolini ko'rish, ular hech kimdan kam qilmaslik do'stlar, vatanni zo'r qilish, ya'niki uy solish, joy solish, mashina olish. Xullas, bu dunyoda hamma yashayotgan qarimizning niyati, maqsadi xuddi shundan iborat. Demoqchi bo'lganim, endi musofir yurganlar ko'nglarga tegmasin, imuni bu yerda yurganlar ham ko'nglarga tegmasin. Jigarlar, O'zbekiston Respublikasida ham xuddi shunaqa bizneslar qissalar bo'laveradi. O'zlardan qolar gap yo'q. Bu biznesni aka birinchi marta ko'rsatmayapman-da. Pashta 2-chi yil ko'rsatib yotibman. Bir 100ga yaqin biznesmenlarni ko'rsatdim. Xuddi shu narsani qilayotgandan, xuddi shu narsani quyib sotayotgandan. Oddigina mana aytib o'tyapman-da. O'zimizni viloyatgami yoki mahallamizga ham chiqaylik bo'lsa, pinoblok hamma joyda bor. Bemol bundan foydalanishyapti. Binolarni, imoratlarni ko'tarishyapti. Karvon mingta rizqi bo'ladi. Faqat siz akam niyatni zo'r qiling, harakatni chotki qiling, xudo xolasa bemol bosavering. Aka xuddi shu apparatni optim sizdan olsa ham bo'ladimi? Optim narxlarda masalan 10 tolib o'zim ustiga qo'yib, u yoqqa borib sotaman. Vohagami, Qirg'izistongami chaqirib turing. Gaplashamiz, kelishamiz. Kelishaveramiz, muammo emas. Do'stlarim, videoni oxirida nima demoqchiman? Bemol sizda ham xuddi shunaqa imkoniyat bor. O'zbekiston sharoitida pul topsangiz bo'laveradi. Keyinlar mana yashaydilar mana shu yerda bola chaqani oldi. Chetda yurib turib do'stlar 5000 dollar, 3000 dollar topgandan o'zingiz ota-onangiz bag'rida, bola chaqangiz oldida yurib turib 2000 dollar toping, uni mazasi, uni kayfi boshqacha. Shuning uchun do'stlar murojaat qilinglar. Doniyor aka ham o'zimizga o'xshagan oddiy noldan chiqqan akamiz. Hech qanaqa boy-moyda bolasi emas do'stlar. Mana chotki qilib, yangiliklar qilib, qo'llanmalarni qilib qo'ydi do'stlar. Buni ham ko'rsatib o'tdim. Bemol telefon qilasizlar, to'liq ma'lumotlar beradi. Telegramdan yozsa rasmlarini tashib beradi. Akamiz nechta-nechtasiga bu bo'ladigan biznes do'stlar. Bu yurib turgan biznes. Yurib turgan biznes. Prosta biz o'zimizda yurib turgan biznesni boshqalarga ulashmoqchimiz. Eldan elga naf deydi-yu. Qanishni aka. Mana tayyor biznes qiling, pribil qiling, foydani qiling. Shu yerda yashab, shu yerda bemalol biznes qilib ishlasa bo'ladi. Bunga sharoit bor. Mana o'zimdan hozir shu quyayotgan joylardan mana sizlarga video qilib ko'rsatamiz. Xullas yurib turgan biznes. Gazini bosinglar, ish qilinglar. Ish qilsa bo'ladi do'stlar. Eng zo'rini aytayman, aka, bu biznes nimasi yoqdi menga? Yosh talab qilmaydi-kanda, og'ir ish yo'q ekan bunda, bunaqa darajada og'ir ish yo'q ekan do'stlar. Aytib o'tirganda 100-200 ta qo'yib qo'ysiz, bemol bo'ladi-kan do'stlar. Faqat shu harakat qilish kerak, g'ayrat qilish kerak. Qiziqish bo'lsa, bo'lgan odam eplab ketadi. Shuncha joyga qo'yyapmiz, aka bo'lmadi, bo'lmagan narsa ekan degan gap. Bo'lmaganda bular o'sha kasod bo'lar, sotmayotgan bo'lardi hozir do'stlar. Biznes qilmayotgan ham bo'lardi. Sabab o'zlari qo'ymayotgan ham bo'lardi. Bemalol do'stlar qarsillatib yotaveradi. Hali kommentariyada yozadigan akalarga iltimos akalar, ichinglarni sal kengroq qilinglar, xudo xolasa hammaga bo'ladi. Undan ko'ra sizlar ham kelinglar, mana aka bilan gaplashib, videoga ishonmasizlar, kelinglar. Manzil tushuntirib qo'ying, Andijon viloyati, Asaka shahri. Andijon viloyati, Asaka tumani, Oqbo'ri qishlog'i. Oqbo'ri qishlog'iga kelinglar do'stlar. Telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa qo'limizdan kelgancha, qurbimiz yetgancha yordam beramiz. Do'stlar, xudo xolasa videoyimiz manfaatli, agar foydali video bo'ldi, albatta layklarni ayamanglar. Hali Instagramda mana qilib ko'tarib, TikTokdagi har xil qizlarga, bolalarga, jinni ketdi narsalarga laykni bosavermasdan, ularni videolarini tarqatavermasdan, mana shunaqangi bizga o'xshagan chapani jaydari videolarni jo'natinglar do'stlar. O'zingizmagan taqdirda ham boshqasida g'oya tug'ilib qolishi mumkin. Boshqasining qo'lida dastmoyasi bo'lib turib biznes boshlamay yurgan akalarimiz bor. Albatta guruhlarga tarqatinglar, kanalga obuna bo'linglar, yangiliklar bisyor. Doniyor aka, xudo xolasa Mahmudjon kanalidan keldingiz aka, zo'r qilib o'zimizga vodijasiga qilib skidkalarini qilib berasiz. Inshaalloh, skidka qilib. Xudo xolasa. Inshaalloh aka. Birinchi o'rinda sog'lik, omonlik, ota-onani ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunda xizmatingizda aman do'stlar. Sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Doniyor aka sizga do'stlar, video uje o'z nihoyasiga yetyapti. Doniyor akani o'zi mana yuklab. O'zi ham aka zo'r o'tirgan ekansa, qachon video tugaydi, shu obunachilarga olib boray deb. Ha, qalblarimiz sal to'planib qolgan paytda reklama chiqib olamizda. Gap yo'q. Shepin, bu qayerga ketyapti endi aka? Bu Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumaniga ketyapti. Toshkentlik akalarimizga mana do'stlar ketyapti ekan. Doniyor akani o'zlari shaxsan o'zlari yetkazib beradi, muammosi yo'q. Gap yo'q aka, bo'lmasa esolaman, yetib oling unda shu. Mayli, xo'p, sog' bo'linglar. Bo'laveradi. Gap yo'q, to'xtang, nima mikrofonimni tashlab ketding endi aka? Mikrofon qimmat. Gap yo'q aka, sog' bo'ling. Ko'rib turgan barcha do'stlarimizga mana desa nasibsin shunaqangi chotki akalar nimalardan. Gap yo'q. Ketdi mana akamiz.